Yaşıl zona qaraydi. Qarang, to'xtang-da. Misol uchun mana mahallamda ko'chamni tozalayman, obodonlashtiraman. Men ham daraxtlar ekkanman, har yil ekkanman. Lekin shu joy men tozalagan, obodonlashtirgan uchun meniki bo'lib qoldi deganim men. Siz meni tushuntirib bera olasizmi shu agar men shu joy siznikimi? Yo'q, sizniki emas. Kommunikatsiyani ustiga qurilmasligi uchun. Bo'ldi, ariza yozing, davlat. Nimaga o'yingizki hamma keladiganlar o'g'irlab yurdi? Nega unday bo'ldi? O'zimiz yurtdoshlarimiz-ku. Hammasi televizorda ko'rsatib yotibdi. Yo, endi 5 qo'l barobar emas. Aynan televizorda mana shunaqa joydan o'g'irlik qilibdi degan narsani men ko'rdim. Qonuniy bo'lishi mumkin, ijobiy bo'lmasligi mumkin. Bəli, qonuniy hamma narsa ijobiy bo'lmaydi. Endi sizlar bilmadingmi nimani aytasiz? Lekin bu yerda daraxtzor bor ekan-a. Mana mana uni ko'rsatib, o'zingiz faktor. Ya, bo'ldi, men ishondim, chiqindixona bo'lgan, tozalagansiz. Masala yo'q. Lekin chiqindixonani tozaladi degan o'sha joy meniki bo'lib qoldi degan emas-ku, shunda qo'yilar. Yo'q, u meniki man deyotganim yo'q, u joy meniki, meniki. Yo'q, shunda shuncha. Yo'q, aka, men ham chiqindi tozalayman o'zim mahallamda. Bu boshqa o'zbekistonlik ozodalik uchun hamma. Mana bunday joy. Yo, tushundim. Aka, mana ko'rib turibman-ku. Bu yerga nima qurilyapti o'zi? Qurilmadi. Hozir bu yerga shu mana nima qurilyapti? Keling, bandlik markazi. Ha, tuman bandlik bo'limi ish tushib kelyapti. Nariga yurib yo'q. Ha. Bo'ldi, proyekt asosida to'liq qonuniy loyihalar qilingan. Arxitektor bormi? Arxitektor daraxtlarni kelib ko'rmadim, bitta daraxtzor bor ekan, mana bog' hammasini ko'rishgan, hammasi kelib ko'rgan, hamma biladi. Men shahar hokimigacha murojaat qilganman. U deganda, ya, endi shahar qaysi biriga? Ortiqxo'jayev. U shu kishi ketdi-ku, u o'sha ketmaslaridan oldin qo'yilgan. O'shalarning qarorlari bilan hozir ish qilinadi. Bu ko'rsatishlar. Bu ko'rsatdi. Buni qachon ekkan daraxt? Bu bozor ikkinchi yil mana bizga ikkinchi ekkan. Ha, ekkanmi? Hammasini mana ekkanman. Qo'rqmoqchi. Shundan tushundim. Zaxiradagilar. Yo'q, mana bunaqa kommunikatsiyalar bor bu yerda, kanalizatsiyalar, kommunikatsiyalar, mana bunaqa tegidan o'tgan kommunikatsiyalar bor. Shuning ustiga bino quramiz deb bir. Bu yerda ekadigan joy ham bo'lmagan ekan. Nima joyi? Buni qilganiga. Yo, mayli, to'xtanglar. Endi kim qilgan? Men ishondim, bo'ldi. Keyin kommunikatsiya ham bor, mana suv o'tarkan pastda kattaroq. Ha, bor, suv bormi? Kanalizatsiya. Lekin o'shaning uchun ruxsat berishmagan bizga. O'zi proyekt bo'yicha mana buni hisobiga bu yerga cho'zildi. O'zi mana bu yerga qachon bo'lgan? Birinchi yil boshlandi. Mana daraxtlik kirmagan. Yemam kommunikatsiya hisobiga bu proyektdan ichkari kirishdi. Yo, tushundim. Bu yerga kapital qurilma qilyapti bular. Buni tagidan o'sha nimadir o'tgami haqiqatda? Mana, mana o'tgan. Siz qachon bilasiz? Men bilaman deyman. Men foto katta bo'lganman. Men foto katta bo'lganman. Yo, tushundim. Aynan qaysi sochkada nima o'tgan? O'sha ko'rsatganman hammasi. Proyektni o'zgartirdim. Men ko'rsatganlarim o'zgartirdi. Yo, to'xtab turing. Sotka. Anovmi? Qayerdan mamlakatsiga? Yo, naqasiga kirib. Ha, buni yonmas. Bu ma'muriyat ish kommunikatsiya bo'lgan hisobimiz yaxshi. Ha, shuncha anaqa qochgan bular, muhofaza zona. Yo, buni tagida yo'qmi? Buni tagida mana shu. Buni tagida bor. O'g'onib turibdi. Bu mashinaning chiqa emasmi, tagida bor. Nima bor? Shbros bor. Agar mana bunda bir qog'il turba bormi, nima? Turba bor, mintalik katta turba bor. Ha, 11 mana mana shu tagida bor. Bari mana katta turbadan bu yoqqa o'tgan. Mana bundan bu yoqqa o'tgan bor. To'g'ri, tobodog'i anaqa hozir mana antik kichkina foyda bo'ladi. Kichkina foyda. Xo'p, qurish sima bormi? Proyektini ko'rsak bo'ladi. Qurilish proyektlari bor. Qurbani ustiga qurib yuborgan ekan. Anaqa Namanganda bo'ldi. Bu gaz teshilgan, dimlanib-dimlanib oxir portladi. Shu tagida o'sha turba o'tgan bo'lgan. Hech kim qaramay ruxsat berib yubordi. Shunaqa bo'lmasligi kerak. Ular hammasi o'zini bilmasdan ketdi. Shundim, endi siz rasvod ko'p qilingan ekan, rahmat, davlat chiqib sizlar ko'p demadi. Yashil hudud prezidentimiz yaratib turibdilar. Yo, bu yashil hudud sifatida kiritilganmi, anaqa gapir, yashil park nimadir, kadastr bormi? Zaxiradagi yerda faqat. Yo, bu jarli bo'lgan, jarli bo'lgan bu. Yo, shunda hozir biz anaqa, anaqada tushundim. Shu tartib bo'yicha agar mana shu nechta daraxt ketayotgan bo'lsa, hamma daraxt boshiga 100 tadan ekib beradi. Zarari qoplaydi daraxt, zararini davlatga qoplaydi. И har birta ketgan daraxt uchun xolasizlar o'ziga joy ko'rsatasizlar, mahallalardan bir joydan 10 ta daraxt ketsa 100 tadan qancha bo'ladi? 1000.
Mana mana shu qurilishga ketyapti shu. O'tdi o'zi. Axir mamlakasiga ham. 10 sot. Bo'lmasa ham. Tengizli bo'lmasa ham bizdan keyin shu bog' osildimda. Bog' osildi. Mana sizdan keyin mana bog' yashil hududlar. Mana keyin shunaqa deb shu 6 yil oldin men shu bog'ni bog' qilib yarataman degan hozir prezidentimiz gaplarini eshitib turibman-da. To'xtang, prezidentimiz bog' yashil hudud. Yo'q, yo'q. Yashil hudud yaratlaring. Men ularning gapini eshitib qursam, endi kichkin bir kichkanaq qurilish bo'lmasa ekan deb ham o'ylab mana aka, mana bundayda aholi soni oshib borgansa qurilish bo'ladi, iloji yo'q. Bitta narsa. Siz katta riskni pul tikyapti ekansiz. O'zingizga tegishli bo'lmagan yerga pul tikyapsiz, bilasizmi? Bilaman. O'sha joyni vaqtiga davlat olib qo'yishi mumkinligini ham bilarmidingiz? Mana olib qo'ydi. Boshqa yo'l yo'q-da, tushunib. Endi kommunikatsiyani ustiga agar yo'q, ana bu kommunikatsiya o'tgan deyapti, tushunib. Kommunikatsiya bu yerda o'tmagan. Shahar hokimi o'tmagan deb qaror chiqqan. Aytdan turib o'tmagan deb bunaqa qanaqasi. To'g'ri gapiring. O'tmagan demak. O'tgan. Tilni gaplashdim, o'tgan plan bo'ldi, bu yerga keladi. Bu yerda o'tmagan deyapti. Yo'q, bu ham shahar hokimi qarorini chiqishdan oldin bir 18 yil o'tib qolgan, ha? Qaysi bir agar noto'g'ri o'tgan bo'lsa, qo'rqib bergan bo'lsa, javob beradi. O'shani shuncha aytamiz, mana qurilish mumkin emasligi bizga bo'lsa. Qurilish berda o'zgashlikka ham kelgan, taposyonkalari hammasini qonuniy ko'rsatamiz uni. Endi bitta bo'pti, bo'lsam agar kommunikatsiya bo'lib turib, agar shunga ruxsat berilgan bo'lsa, javobgarlisizlar-da. Hokimiyat ruxsat bergan hammasi javob beradi, bilasizlarmi? Uni bilamiz. Endi ikkinchisi. Yetta harbiy daraxt soni hozir ketadigan bo'lsa, har birtasi o'rinda o'rin 100 tadan ketib berish kerak, shubhasiz. Buni bizlar o'zi yashil yo'lak, yo'q, uni ekib berdi, xabarimiz bor. Aynan mana shu obyekt bo'yicha ekib berish kerak. Men yana bir savol o'qiyman. Hozir bu faqat kirib olish uchun bo'lmayapti. Keyin mana yashil hudud qolgan joylar yana qarorlar chiqardik. Nimalar deb ko'rsatmoqchiman? Siz kecha yoritgansizlar, bizga xotin bilan gaplashdingiz. Bizdan bir og'iz so'ralganda shu narsa deb tushuntiradi. Sizdan bir so'raydigan anaqa emasmiz-da biz. Yo'q, biz yoriy axborotlamiz. To'g'ri. Bir tomonni eshitdik. Endi ikkinchi tomonni. Kunlik ishchilar markazi bor-da bu yerda tepada. U katta yo'lni yoqasida mashinalar to'xtayolmaydi. Ko'p avariya bo'lgan. Uni hammasi bilan gaplashib, shu yerga chetroqqa navislari bilan reyslari qilingan-da. Mashina kiradi. To'xtaydi, bularga hamma sharoiti bo'ladi. Medpunkt ichki ishlar xodimiga bir o'rinli savol gapingizni bo'laman, iltimos. Yo, tushundim, biz ham eshitdingda siz. Xo'p, nima uchun 6 yil oldin shu odam, shu shotga shu hamma narsasini sotib, rasxodini qilib, shuni qilmaganda, musulxonalarga shuni qilmagansiz. Nima uchun 6 yil oldin emas, hozir bir kishi holat yuridi bo'lgandan keyin bu narsa o'ylab topyapsiz. Shu vaqtda kishiga men javob beray, davayta. Davlatda 6 yil oldin bu yerni qilishga puli bo'lmagandi. Davlat hali bunaqa qiladigan joylar juda ham ko'p. Qachon imkoniyati bo'ladi shunda? Davlat ishida bu byudjetdan pul ajratiladi. Bu davlat byudjet sizlar to'lagan soliq hisobidan qurilyapti. Hozir mana hozir vaqt ketdi qilyapti. Buni hech e'tirozli joyi. Agar shu narsa kimnidir cho'ntagiga xususiy anaqa biznes qilish uchun berilayotgan bo'lganida e'tiroz qilsa bo'ladi. Mana bu e'tiroz qilardim. Hozir turgan nima deydi, bir kunlik ishchilar markaz mardikorlarni meni qo'pol aytganda sovuq kunimi, issiq kunimi, bir sharoitsiz bir joyda turib majburlikdan kunlik chiqib ishlayotganlar uchun bitta sharoit ular uchun yengillik qilib berish niyat qilibdi. Shunga man hozir asosiy savol beryapman. Xo'p, hozir davlat uchun, davlatning ehtiyoji uchun olinyapti buni. Shunaqa deb olib turib buni qurgandan keyin kelajakda xususiy qilib mana yashil zona umuman yo'q bo'lib ketmaydimi demoqchiman? Uni hech kim kafolat bermaydi. Agar yangi hokim kelsa bo'lishi mumkin. Nimaga hokimni kelsa bizda qonun o'zgarishi qonun emas. Qarang, ikkinchisi. Aka, ismingiz nima? Abdullo akaning qilgan katta xatosi har kim bir joy qanchonki o'ziga to'liq tegishli bo'lganda shunga ayamay pul tikadida, shundan men foyda qilaman, ishlayman deb. Endi o'ziga tegishli bo'lmasa, xalq uchun, shu odamlar uchun, yashil makon uchun men qildim deyotgan bo'lsa, demak u nima degan? Sizlar bilan shu ana men savob uchun qildim deganida, ketdi qildi. Ya'ni u qilganini natijasini talab qilish kerak emas o'zi. Bular aytyapti, men shu yerda omad bo'lsin deb qildim. Bular hech kim majburlamagan. O'zlari Abdushuk qildi. Qildi. Lekin bu joy bar bularga tegishli bo'lmagan. Bular shu joyni qilmasa ham hech kim ishlasa demas. Lekin bular Abdushuk qildi. Shuncha sizlar bu hokimiyat nomidan bularga bir rahmatnoma qilib, buni rag'batlantirish kerak. Yana bitta joyi bor. Aka, gap boshqa ketmay tursin. Yana bitta joyi bor. Bivshiy prokuror bo'lgan bo'ldi. Oldingi prokuror bu insonni oldiga kelib turib, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev hammani oldiga davay yashil zona yaratlaring degan paytlariga to'g'ri kelgan. Mana o'sha prokurorni, mana odamni o'sha prokurorga bog'lab qo'yilgan. U odam kelib turib bu kishiga yashil zona yaratishimiz kerak degan. Yonidan 20 million rasxod qilib, mana bu tomonga ham ekkan. Osha tushib qolyapti degan og'zaki gap bilan buni qilib, agar buni sizga qilgan yetgan, buni qildiraversa, buni sizga hujjat kerak emas. Yetilgan odamlar ham bor. Hujjat bersin. Sizga bermadinglar hujjat. Bundan keyin siz nima? Abdulloh aka bunday qilamiz. Bundan keyin aka hushyor bo'lasiz. Buni sizga buni qil desa, menga asos berdingiz. Qaror ber yo farmoyish bir narsa ber, keyin qilaman. Bundan keyin shunday.
odamlar o'zi ham sal ana xushyor bo'lish kerak-da. O'zi nima deydi? Eng korrupsiyalashgan davlatlar qatorida o'tiramiz. Boshqa ko'rsatkichlarimiz ham yaxshimiz. Nimaga? Uni ustiga buni aldab ketadi, buni ustiga buni aldab ketadi, bu amaldorlarning ichida ham bor. Shuning uchun demak, odamlar xushyor bo'lish uchun bundan keyin kim kelsa ham kechirasan, menga qaror olib kel, asos olib kel, keyin qilaman deyish kerak. Haqqi bor edi. Bular o'zlari ishonib shuna qilib ketdimi, ishladimi, bunday qarasa shu kimdir xususiy mulk emas, davlatni shu anaqani ko'chasi uchun nimadir qilib chiqardi. Bu odamga hozir bosim bo'lyaptimi? O'zim kim hozir tri guvoh turibman. Bu narigi uchastkavoy kelib, mashinasidan tushib, forma bilan tushib kelsa, basharasi qizarib, hoz olib ketgan keldi bizni deydi. Bular bizni olib ketgan keladigan odamlar. O'shlar holiga kelib qoldi, jon aka. Tushundim men emotsiyalarni ham. Har bir harakat qonun asosida bo'lish kerak-da. Hozir Abdulloh aka, shu joy meniki qonuniy, meni joyimga tegar asoslar bersin, men turaman. Bu davlatni joyi ekan, davlat xalq uchun qiynalmasin, bir joy qurmoqchi. Xo'p, nega bunga qarshi chiqishimiz kerak? Siz meni tushuntirib bera olasizmi shu agar men ana shu joy siznikimi? Yo'q, siznikim emas. Kommunikatsiyaning ustiga qurib bo'lmasligi uchun. Bo'ldi, ariza yozing, davlat. Bosh prokuraturaga bugun o'zingiz ariza yozasiz. Hokimiyat kommunikatsiyaning ustiga qurilish qilyapti, tekshiringlar deb yozing ariza. Bo'ldi, prokuratura kelib tekshiradi. Rozimisiz? Rozim. Bo'ldi, masala yo'q. Agar bular ko'rilishi bo'ladigan bo'lsa, rozim. Qolgan yerni qonuniy yashab bersa. Yo, yo, hech kimga tegishli, bu davlat yeri faqat. Hozir 21 yildan beri uni to'xtatilgan. Agar bu qaysi biri bilib endi bu faoliyatini bu javob beradi. Yashil zonani endi faoliyatini tugatsinmi endi bu sizlarning gapinglar bilan? Hozir qolganini endi yashil zona kimni kiydi? Mana mana shu bo'ldi. Yo'q. Sizlar foydalanib kelgansizlar, to'g'rimi? Endi bundan buyog'iga mana qo'rquvdi. Nima qilsa endi bu? Shuni qonuniy oling bo'lmasa? Ha, shuni qonuniylashtirib beringlar bo'lmasa. Xo'p, o'sha nima qilish kerak? Buni avgust oyida prezident qaror chiqdi, farmoni chiqqan, shunga asosan yerlarni hokimiyat tomonidan ajratib berish to'xtatilgan. Fuqarolarga, boshqa yuridik shaxslarga. Bular yerlarni faqat auksionga qo'yilsa, auksiondan yutib olish mumkin. Endi hokimiyat kadastr auksionga qaysi yerni qo'yadi, uni bilmaymiz. Kelajakda agar davlatni bu joyda yana nimadir qurish rejasi bo'lsa, buni qo'ymasligi mumkin auksionga. Boshqa bo'sh joyni auksionga qo'yadi, o'sha joyni auksiondan qatnashib yutib olishlari mumkin. Endi bundan buyog'iga bu endi hozir bu mana bursin pulni yonidan xarajat qilmaydi endi. Bu sizni gapingizdan keyin xarajat qilmaydi. Qilmasin, qilmas. Endi hozir Nusr zona bo'lib yotadimi endi biz Nusrni kitlab yotamiz. Kim teshib, kim hozir bu shu paytgacha hech kim kelib, mana aytyapman, mana qarangda, qarang to'xtangda. Misol uchun mana mahallamda ko'chamni tozalayman, obodonlashtiraman, men ham daraxtlar ekkanman, har yili ekkanman. Lekin siz joy men tozalagan, obodonlashtirgan uchun meniki bo'lib qoldi deganimi endi? Yo'q. Xo'p, sizlarga nimaga unda talab qilyapsiz? Yo'q, endi bundan buyog'ini buyog'ini xatlab beringlar bo'lmasam. Hozir mana mayli tekshirasiz. Qonun bo'yicha mumkin. Agar qonun bo'yicha mumkin emas bo'ladigan bo'lsa, bu endi pulini siltab tashab, mana shu musulxona qilib tashab ketsinmi endi? Nima qilsin? Xohlasa tashlasin. Bular hech kim majburlamagan. Bu xalq nimani kitlab yashaydi bu yerda? Qani musulxona? Yo'q, bundan keyin davomla. Agar qonundan mumkin emas, qonunni bo'ysunishimiz kerakmi? Yo'q, qonunni bo'ysunmaymiz. Qonunga qarshi. Qonunni yo'lini aytib, o'sha joyda auksionga agar qo'ysa, qo'ydirsa, sizlar ko'rib beringlar, agar auksionga biriktirib berish bo'lsa, qolganini qo'ysa, aka qatnashadi. Qonundan yutib olasizlar. Shu qatdan bu o'zingiz ko'zingiz yetmaydi-yu shu bola yutib olishiga. Kechirasiz aka. Ana shuning uchun ham shu internet orqali onlayn qilib qo'yilgan auksion. Siz birinchi bilsangiz shu auksion nimaligini. Auksion bo'layotganligi uchun korrupsiya bo'ladi. Auksion orqali bo'lsa bo'lmaydi korrupsiya. O'shani qonuniy to'g'ri bo'ladi. Qayta ko'rganiz, qayta qatnashgansiz. Aka ko'rmasdan turib gapirmang iltimos. Men o'zim uchun hozir sizlarga ma'qul keladigan gapni gapirmaganim uchun menda xafa bo'lyapti. Yo'q, yo'q, yo'q. Chunki sizlar qonunan haqmassizlar. Xato bo'lmaydi. Qonun qatta agar bu to'g'ri bilsa, kimgadir olinmayapti. Davlat o'ziga bir idora qo'yadi. Davlat oladigan bo'lsa, qarang, aka, men shuni ustidan yurib turib oladimi? Oldin kelmaydimi, xatlamaydimi? Ko'rsatmaydimi? Mana siz o'zingizga ham xatlab ko'rsatib bera olmayapti-ku. Nega endi to'xtatib bermayapsiz? To'xtab turing. Bu joyga biriktirilmagan ekan-ku bularga. Ular o'zboshimchalik bo'lsa, bo'lmasa, bu demak, o'zboshimchalik quryaptimi bu? Yo'q, bu qonundan quryapti. Qarang, aka, bo'lmasa, birovni anaqa mehnatini ustiga quryapti. Daraxtlarga tegmagin deyapsiz. O'shanga daraxtga tegmaydi. Shuncha qilmadimi? Baya qarang, bu joy bularga biriktirilgan bo'lganda kompensatsiya olardi bular. Bular biriktirilmasa ham o'zboshimcha mamlakalarni qilib olgan ekan. Bularga hech kim ana obodonlashdi. Qani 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 farmon chiqdi. To'g'ri, endi bularning xatosi o'sha qonuniy tomonlarda yo'q ekan demoqchilar. Chiqqanman deyapman, internetda chiqdim, unga chiqdim, bunga chiqdim.
Javob bo'lmaganiga o'sha qonundan to'g'ri qilmaganligi uchun bularga hozir qonundan talab qilib bera olmayman men. Tushunyapsizmi? Qonundan farmoyishi bo'lganida, qat'i bo'lganda adolatli yo'q. Siz yo'q ekan, men kimni hozir chiqartirib olaman? Yo'q, xo'p, byudjet hisobidan qurilyapti bu. Yo'q, tushunaman. Xo'p, buni endi qarang-da, masalan, hozir kelyapti. Mana siz bundan qonun talab, anaqa xat talab qilyapsiz. Lekin xat talab qilmadim. Yo'q, anu dokumentini talab qilyapsiz, to'g'ri. Buni dokumentini siz talab qiling-ku. Ko'rdim-ku, hozir ko'rdim-ku, qarori bor ekan. Mana. Mana buni dokument. Mana shahar hokimining qarori. Qaysi tapasyonkalari bu aytayotdi-ku anaqalari. Tapasyonkalarni olib kelmaydimi, olmaydimi? Tapasyonka bo'lmasa mana bu qaror chiqmaydi-da. Men ishonaman, tapasyon hammasi bor. Hozir mana aka bosh prokuraturaga ariza yozib beradi-da. Prokuratura kelib tekshirib, kommunikatsiyasi bor yo'qmi, xulosa beradi. Bor bo'lsa nima bo'ladi shunda? To'xtatiladi hammasi. Qaror chiqarganlarning hammasi, imzo qo'ygan hammasi javobgarlikka tortiladi. Agar kommunikatsiya bo'lganiga men roziman. Kommunikatsiya bo'lib turib qurilishga ruxsat bergan bo'lsa, hammasi javobgarlikka tortiladi. Proyektlarni ko'rsatinglar bo'lmasa. Yo'q, ko'rasiz. Bularni proyektni ko'rsatib, proyektni qarang-da. Bu qaror chiqishdan oldin proyekt qilinadi. Qaror o'zida. O'shani ko'rsatmaydi. Qaror mana ana qo'lida. Arxitektor keladi, ko'rsatadi. Hozir kelarni ko'rsatib beradi. Tushunyapsiz. Lekin sizga nima aytayapman? Prokuraturaga ariza yozib bering, mana shu joy bo'yicha qonuniyligi. Qurilish to'g'ri ketyapti, masalan, bugundan qoldim mana shu yerda. Qaror agar haqiqatdan noto'g'ri bo'lsa, tekshiring. Hammasi javob beradi. Xullas, bo'lmasa, aka o'zingizni kontrolingizda, tushundingiz-da? Bugun o'zida berasiz og'i, to daraxtlarni hal qilmaguncha bu qurilishni xalaqit beradi-da, buni bular sindirib bir narsa qiladi. Bungacha nima qilamiz? I kompensatsiyani o'sha qaror bo'yicha to'g'ri hisoblaylar. Prezident 51-65 61-55 masalan. Saqlab qolgan holda ko'chirishga ruxsat beriladi. Ha, agar saqlab qolgan holda ko'chira olmayman desa, saqlab qolgan hol o'zining talab bor, so'ndirib qo'ymagan holda ko'chiradi, 3 yilgacha qarab berish shart bo'ladi. Shularni to xalq qilmaguncha bu qurilish to'xtatib tursin. Masalan, qurilchiga tushuntirasiz. Qolgan joyi nima bo'ladi? Mana bular kelishuvlasimdan qoldi. Yo'q, yo'g'icha. Aka, mana bunday gapni men 10 sotim ajratilgan bo'lsa, shuni bilaman. Yo'q, yo'qni bilmayman. Bu yog'i ham mana shuncha daraxtlar turib turdi, mehnatiga, shunga ham. Yo'g'iga, bu yog'iga qurilish bo'lmaydi aniq hozircha. Endi Abdulloh aka, bunday qilaylik. Shuni ijobiy hokimiyatda ministr bo'lsa, o'rinbosarsiz. Bular balki tartib qoidani bilmas, lekin tuman hokimlarida vakolat bor, bilaman. Obodonlashtirish uchun biriktirib beradi. Kapital qurilish. Birinchi yildan beri. Ha, u ham berish, biriktirish umuman. Obodonlashtirish ham mumkin. Obodonlashtirish ham mumkin. Bunda bular anaqa, bular foydalanib tursa bo'ladimi o'sha joydan? O'sha, bekor yotibdi mana. Shuning uchun bular foydalanib turganligi uchun endi ko'z yumilganda endi hokimiyat tomonidan 5-6 yildan beri. Endi davlat tomonidan kerak bo'lgani uchun shunaqa. Tushundim, tushundim. Buni u yoqni hokimiyat tushuntiraman men. Biz o'z niyatim Yevrozabor bilan bu yoqda o'zi chiroyli qilib, aliya qilib shunaqa ularga sharoit yaratish edi maqsad. Ha, unda balki agar bular qarab qarayman, qanaqadir oilamga shu bilan daromad topaman desa, biz hozir hokimga tushuntiramiz borib. Orqalaridan Yevrozabor bo'ladi, bu yoqqa hech kim o'tmaydi. Uch tepani chegarasi, o'zgashlik ertaga qozig'ini qovib beradi, qaral bo'lishi. Bugun kechki endi bu bola bitta narsada okey. Men kecha ketdim, gaplashdim, kechki dushanbada keladi. Storyni men soldim, hech qarsam men insonlarga bir meni bu bilan ham qolib ketmasin, shuncha pulni tikib qo'ydim. Hozir qarang, mana qara. Ya'ni iloji boricha mayli hokimiyatdan bir yordam bersin, mayli. Mana shu bola mana qatta chegara qolsin-da, qolganiga shu foydalansin. Mayli o'sha ketgan asotni chiqarsin, bular ham kuyib qolmasin endi. Mana shuncha yil shuncha mehnat qildi-da. Undan keyin shuni yana kuyib qolmasin. Ha, o'shanchi qonuniy birinchi hujjat qilib olib keyin pul tutib harakat qilish kerak. Shu bolaga endi sizdan bir hokimiyatdan bir yordamlashib qilib bera olmaydi, uni vakolati yo'q. Yo'q, bari qolib ketadi-yu, yotadi mana, qolib ketib olishingiz kerak. Demak, ana prezident qarori bilan obodonlashtirishga to'xtatilgan-da, ijaraga berish. Ba'zi bir mana qanday qilib bu foydalanishga berishni bularga. Yo'q, qonuniy. Endi butchi agar hozir hech kim qaramasa, senga endi arxitektor o'zi ko'radi. Chunki oldida katta liniya o'tgan, u tomondan kirish kodi yo'q adashmasam. Man berdami borat. Ha, bitta kichkina yo'l qilib bo'lsa ham, ne aytayotganingizni tushunish uchun emas. Ertaga borib, okey, uzr, mana biz bu yerda yashaganimiz uchun, ertaga bu yerda qaramasi bolalar qarab turdi, sal chiroyli. Ertaga qaramasi bu yerda grubi aytganda juda yomon holatga keladi. Qisqib, chichdim, pichdim xona bo'lib ketadi-da. Bir o'zingiz ham bilasiz, ana o'sha yerda ham o'sha maktab joyidan bekor ko'chib yuborishmayapti. Ha, endi nima? Yo'q, uni qilishadi. Plusi pul olgan odamlar, mana shu mahallangiz odamlarida shunday qilmasin. Yo'q, o'shani qarab mana shular chiroyli qilib turishdi. O'sha qolganini ham shularga berishsa, o'sha yotgan befoyda. Vaqtinchalik bo'lsa ham endi imkoniyat qadar bular pulini chiqarib olsa, endi shuncha pulga kuyib qolishni ko'ramiz, deyapti. Ha, eshitdinglar, xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Qonundan biriktirish imkoniyati yo'q. Chiqarib bersa bir ishda javobgar bo'lib ketasiz degan ma'noda. Mana qanaqadir bir qilang. Ozgina bir ko'mak bo'lib shunga. Alata auksion yo'li bor. Auksion yo'li. Agar auksionga chiqarsa, auksionni to'lash kerak. Agar hokimiyat yana nimadir balki qo'ldan kelsa, ozgina yordam berib shularni kuyib qolmasin. Bundan keyin mana bunday gapda, eslarda bo'lsin.
Toki kimdir kelib mana shunga qarab turmasa, bittagina bu yerda rasvo qilib tashlar ekan degan narsadan ketish kerak. Odam qarasa qaramasa hech kimga haqqi yo'q bir joyni musor qilib tashlash. Ya bir joyga kelib buzg'unchilik qilishga, to'g'rimi? Demak, mahallani o'zidan ayb. Shu kishi qaramasa, demak, mahalla mana shunga rasvo qilib tashlash. Yo'q, mahalladan ham tashqari mana bunaqa mashinalardan qochib ketgan narsalar, mana bitta qanaqalar qo'yib. Bo'ldi, qolganlarga ham aytamiz, otmaydi. Har xil anaqa bo'ladi. Buni ham dunyo qarashni o'zgartirish kerak. Endi bu bolalar ham shuncha bizga. Bu odam qolib ketishmasin. Shunda bu odam bilib turib, o'ziga tegishli bo'lmagan joyga tushib qolishini bilib turib, shuncha xarajat qildi. Bu odam yana aytdi, foyda qilish maqsadim emas edi. Men xalq uchun qilganman deb. Savob uchun. Ketdi, savob uchun bo'ldi. Buni mana daraxtlarni mana o'qishga olib tasha olmasligini mana eshitib turibmiz. Bizda tegida mana gazon ekib, gazonni, gazonni sutirib olib borib, ha, bo'ldi. Ha, ana, o'zingiz shu gazoningizni naroqga dalcha davom ettirishingizni mana hokimiyatdan gap. Tayyor joyim bor, urug'ini sepsam, tay urug'igacha olib qo'yganman mana. O'zingizni joyingiz emasmi aslida? To'g'rimi? Buni o'ziki emas. Davlatniki emas. Davlatki. Bo'ldi, hokimiyat bilan qolgan joyini qaysi joyga ekamiz? Foydalanishdan shug'ullanib turishga qanaqadir rozilik qilib bersa, darsni yana davom ettiraveraman. Ha, to'g'ri. Anaqayu, har bir oyda tadbir bor, bir. Ha, shunaqa bir anaqa bir ko'mak beringlar, o'ke, shularga. Agar kredit bo'lsa, qanaqadir umuman to'lata kredit so'rashim. Aynan, shunday qiling. Mahalladagi hokimiyatdan hisoblan sektor bor. Shunda hokimga chiqinglar, boringlar. Buni hal qilsa bo'ladi, hukmon. Baribir davlat foydalanmayaptimi? To'xtatib berib turdi. Faqat bu mani joyimdan ana. Ayyo, hozir ham bunaqa deyotgani yo'q. Bu yerda qarab turaman o'zim desa, u hech kim kerak bo'lmagan. Xat beradi yana, to bizga kerak bo'lmaguncha foydalanishga qarshiligimiz yo'q degan xat bersa, shuni. Endi mana mana yo'llarni ham ko'rasiz. Juda rasvos chiqyapti. Iloj bo'lsa shu bolalarga bersa, shu yerdan chiroyli qilib o'tiradi. Jon aka, yana aytayapman. Qo'ldan kelgancha. Berish qonundan taqiqlangan. Chiroyli bo'lganda bitta gap qaytaryapsiz. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Shu hokimiyatga chiqadi. Hokimiyat xat beradi. Qaror chiqarib bera olmas ekan, bo'lsa xat beradi. To davlat ehtiyojiga bu joy olinmaguncha foydalanib turishga e'tirozimiz yo'q deydigan bo'lsa bo'ldi boyagidek. Shularga joydan qo'ymay bo'lsa. Bu aslida mumkin emas. Endi u ham direktor berishga kiradi, umuman taqiq. Endi aka, endi biz tushuntiramiz, o'rtadilla. Qonun qoida, qonun qoida deyapti, odamiylik prinsipi ham bor aka. Shu odam shuncha rasvo qilgan. Shu arxitektor so'rgan, chekiga chiqqandan joy bermaydigan bo'lsa, buni vakolatga bermaydi, bularga bermaydi. Ekib beradi, taqatlaga. Mana shu O'zbekiston territoriyasiga ekib beradi. Endi tabiat umumiy hammamizniki, to'g'rimi? Ana boshqa yerdagi qolganlar uchun. Akalar iltimos, bundan keyin qonundan to'g'ri qilinglar, hujjat quvoq qilinglar, shunda pulga tushmaysizlar. Pulga tushsangiz ham ertaga kompensatsiya undirib olasiz. Mana qonundan dokument bo'lmasa kompensatsiya ham olamiz. Bolam, men bitta gap gapiraman. Men mash mahallaning ayolimman. Bu yerda Markor bozori bo'lsa, biz qanaqa o'tiramiz bu yerda? Qani eting onang ko'rib tursin. Kim aytdi Markor bozori bo'ladi? Mana Markor bozori olib keladi deyshot. Bozor olib kelmayapti ekan bu yerga. Markorlarni olib kelar ekan bizga. O'tiradi. Ana mediklar o'tiradi. Ular keladi, mana shu yerda bir kunlik ana ish olib ketadiganmi, boshqalar. Keladi, ishini qiladi, olib ketasiz. Biz qanaqa o'tiramiz? Hamma yig'ilib ota tochoq bo'lsa, bolam onang ko'rib tursin. Bu yerda uchastkada o'tiradi. Agar kimdir o'g'irlik qilsa, javobini beradi. Qancha narsalarni olib kelib, hech kim narsalarni. Million qo'ymoq bo'ladi, ayollarning xonasi bo'ladi, sartaroshxona bo'ladi, yotoqxona. Akalar bitta narsada davlat bu joyga ma'qul ko'rdi, shu joyga qiladi. Davlat ma'qul ko'rmadi, qilmaydi. To'g'ri tushuninglar. Mana ham uyim oldida katta zovur o'tganda, i narigi betim anaqa zavod bo'yotibdi. Ilgari zavod emas edi. Menga ham taqir tuqruq xalaqit beradi, boshqa qilar, lekin davlat shu joyni bergan, majbur chidaymiz biz ham. Ko'rgan bu. Bilasiz, bunday o'ralgan. Chidashga chidaymiz, bola, endi yosh bolalar bor, hammasi bor, biz qaror, biz ertaga hamma. Siz nimaga o'yladingizki, hamma keladiganlar o'g'irlab yurdilar? Nega unday o'ylaysiz? Ey bolam, o'zimiz yurtdoshlarimiz-ku, hammasi. Siz televizorda ko'rsatyapsiz. Yo, endi besh qo'l baravar emas. Aynan televizorda mana shunaqa joydan o'g'irlik qilibdi degan narsani men ko'rmadim. Himoya chegarasini qilib, bir anaqa. Aytdik-ku, zabor bilan o'raymiz deyapti-ku. Oldin siz bermaydimi, aka? Buni hozir siz gapingiz, sizga rahmat. Rahmat. Siz mana bu birinchi qayg'urib kelgansiz, lekin buni hozir siz etyapsiz, ketyapsiz. Qachon kelib siz birinchi hali ayting, mana shu yerda o'g'irlik bo'ldi, mani uyimga kimdir tushdi deb ayting. Mana shu mahallaga yuring, birga kirib chiqamiz. Mana hali qurilmasdan turib qayerdan o'g'irlik bo'ladi? Yo'q, ungacha bu qurilish bo'lguncha necha marta mol xolani o'g'irlab ketdi-yu akajon. Aymindan o'sha quruvchilar o'g'irladimi? Yo'q, aymindan quruvchilar emas. O'sha mahallangizda o'g'irlar bordi-da. Yo'q, bordir, bordir, lekin himoya chegarasini qilib bermasanglar bizlarga kim qilish kerak uni? Qani aytyapman, sizlar nima xohlayapsizlar? Men umuman o'g'irlik boshqa. Yo'q, biz aka. O'g'irlik
Ne? Bizani mana hozir Uchtepamizni masalan bizani ajratib bermasiz. Hozir siz bilmaysiz, sizga nima aloqasi bor? Bir oyni ichida. Nima aloqasi? Men sizga birjani gapirayotganim, chegarani ajratib bering deyapman. Qaralanglar. Boshlar shunaqa tushunsin. Yonim bola, qarilib yotibdi hamma yo'q. Oldin jariydi. Mana mamni mamda yorilyapti. Ustiga qolib ketyapti-da. Yo'q bo'lmaganda men o'yib yopirardim. Qarab qolib ketyapti, deysizlarsin. Yorilyapti. O'sha xavotir olmasin, yiluvchi mana bu devor oralar ekan. Mana shu qurilmas bilan parallel bo'lar ekan hammasi. 1-2 oy ichida. Xarakterim yo'q. Endi bu qurilishi qatgacha boradi. Endi bunday xolis bo'lmaydik Mirza. Xolis bo'lasan, to'g'risini. Men ham xolis bo'lishga harakat qilaman-da. Hali qilmasdan turib maqsad bo'yicha to'xtatib o'tdim. Men bilib turibman. Daraxan ikkinchi masala bo'lib qolyapti, uyda o'g'irlik ham ikkinchi masala. Asosiy maqsad shuni qoldirish bo'libdi. Men prekrasno bilib turibman. Akalar, uzr, davlat quryapti. To'xtatish iloji yo'q. Davlat xalq uchun qilyapti ekan. Nima qaytdingiz? Mani ana nimamdan keladigan odam bor, boshqadan endi mardiko betartib turibdi o'shalar. Qishda, boshqada sovuqda, kasal. Xo'p, shuning uchun sharoit qilinayotgan ekan. Xo'p, shu bir nima dedi? To'g'ri ma'nodagi maqsad-ku. Nimaga unga qarshilik qilish kerak? Nega turgan joyi mana o'sha yerda turuvdi-ku? Men bilmayman, davlat cho'tga xohlab tushini qilish. Nega? Ertaga bo'lmasa, sizlar hokimlik birovga boringlar yoki ana qarz keltirib boringlar. Nima uchun mana shu yerda tanlaganingiz o'zi asosiy tushuntirib beradi. To'g'ri, qonun. Endi vakolatli odammasiz, vakolatli hal qilyapti. Siz qonunni yaxshi bilasiz, qonun doirasida yaxshi bilasiz. Hop, mana qurilgan tushundik-a, aka, bir xat berib, vaqtincha foydalanib turishiga e'tirozim yo'qligini. Agar yo'q, bera olsa, hokim vakolati yo'q hokim. Mumkin. Keyin bo'ladi. Mumkin. Yo'q, mumkin emas, e'tirozimiz yo'q degan so'z. Ha, endi berishi mumkin. Agar qurilish rejasi bo'lmasa, hali bilmaymiz-ku, davlat nima rejasi bor. Ha, hop, hokim aka. Qanaqa variant bor misol hokim? To'yli qilib bersa bo'ladimi mana shu? Mana qarayman, mana bu deksiz. Tarifni ko'rgan. Mana qada, mana misol uchun mana bunaqa yer bilan qanaqa ekin-tekin qilib ishlaydigan qishloq xo'jalik yerlari bo'ladi-da. Masalan, qonun bo'yicha bor-da. Qishloq xo'jalik yerlarini auksion orqali olish mumkin, 10 sotib olish mumkin, 30 sotib olish mumkin, ba'zan 1 gektarlar bo'ladi. Yo'q, dehqon xo'jalik ko'rinishlar hozir imkoniyatlar oshgan. Faqat mana bitta narsasi, mana ijara asosi. Men bilolmayotganim Toshkent shahar hududida bo'ladigan bo'lsa, bunda dehqon xo'jaligi uchun yer yo'qmi? Bizda bormi yo'qmi? Dehqon xo'jaligi o'tkazdi, qani kamyon chiqib o'tgan. Bo'lsa qolmaydi, to'g'rimi? Bu gapni 10-chi marta qaytaryapti. Yo'q, qolmaydi. Prokuraturaga ariza beradi, kommunikatsiya o'tkazdi. Yo'q, men sizga tushunmaysiz. Do'xmaning mana shu bo'ldi. Sochim yengil stadion quriladi. Foydalansa bo'ladi, endi o'xshaman. Yo'q, stadion qurish mumkin. Misol uchun. Yo'q. Agar qonunni bitib olsam, hokimiyat o'zi dasturga tushirib, ha, agar davlat xalq manfaati yuzasidan bo'lsa, qurish mumkin. Lekin xususiy ehtiyojiga beradimi, bermaydimi? Xususiyga bera olmaydi. Qani? Mahallada bilish mumkin. Shundaylar-a? Agar bu xususiy qurilish bo'lganida e'tiroz to'xtatsak bo'lardi. Lekin xususiy emas, davlat jamiyat ehtiyoji uchun ekan. Jamoat ehtiyoji uchun bo'ladi. Shuning uchun davlat u narsalarni qilishi mumkin. Qonun qoidani o'ziga shu qilishga moslab chiqarib qo'ydi. Demak, hozir biz qurilishi hozircha siz aytgandek haligi gapingizdan kelib chiqib, hozir qurilish to'xtatildi, to'g'rimi hozir? Yo'q, hali biz men hozir ekologik xulosa qildim. Tartib bo'yicha toki daraxtlarni taqdiri hal bo'lib, kompensatsiyalar bo'lmaguncha buni ko'chiradi nima qiladi? Shuni hal qilmaguncha qurilishni to'xtatmas. Ogohlantirish xati beradi bular, hokimiyatga ham ogohlantirib ma'lumot kiritib qo'yadi. Agar shu qoidani buzadigan bo'lsa, keyin javobgarlikka tortiladi. Tushundingizmi? Demak, hozir to'xtab turadimi? To'xtadi. Hozir qayta bo'yicha to'xtab turadi. O'shani anaqa. Yo'q, endi biz ketgandan keyin quruvchi kelib o'z boshimcha yana bir narsa qilib tashlash mumkin. Matematikasida qarorlik qila olmayman. Yo'q, yo'q. Uni masalan, ogohlantirish kerak. Ogohlantirish. Toshkentda ham sizlarga misol berib qo'yib, mahallaga mana Abdulloh aka qo'lini berib qo'ydi. Bitta kopiyasini. Navodagi daraxtlarni xalq masalasida turib qurish qilaman desa, baraka topdi. Mana ogohlantirish turdi. Ayting, e'tiborli bo'lsin. Yaxshi, sog' bo'ling.